Davom etamiz. Chorshanba favqulodda vaziyatlar profilaktikasi kuni. Favqulodda vaziyatlar vazirligi matbuot xizmati rahbari Murod Sodiqov turli xil ko'ngilsiz hodisalarning oldini olish bo'yicha mavsumiy profilaktik tadbirlar haqida ma'lumot beradi. Favqulodda vaziyatlar vazirligi rahbarligida turli xil ko'ngilsiz hodisalarning oldini olishga qaratilgan qator chora-tadbirlar amalga oshirilmoqda. Ma'lumki, yaqinda cho'milish mavsumi boshlandi va uning xavfsiz bo'lishi uchun bir nechta muhim qoidalarga rioya qilishi kerak. Birinchidan, taqiqlangan joylarda cho'milish mumkin emas. Bu borada tegishli ogohlantirish belgilari mavjud. Ikkinchidan, tubi ko'rinmaydigan suv havzasiga sho'ng'ish mumkin emas. Bu jiddiy jarohatlar va undan ham ayanchli oqibatlarga olib kelishi mumkin. Uchinchidan, yosh bolalarni suv havzalariga yaqinlashtirmaslik kerak. Ular kattalarning doimiy nazoratida bo'lishlari shart. Favqulodda vaziyatlar vazirligi xodimlari tomonidan suv havzalarida baxtsiz hodisalarning oldini olish maqsadida aholi o'rtasida muntazam ravishda tushuntirish ishlari olib borilmoqda. Suzish taqiqlangan hududlarda reydlar o'tkazilib, daryo va kanallar qirg'oqlarida nazorat tadbirlari muntazam o'tkazilmoqda. Shu bilan birga sel va suv toshqinlarining oldini olish bo'yicha ishlar ham davom etmoqda. Qirg'oqlarni muhofaza qilish va muhandislik tadbirlari olib borilib, tug'onlar va sel tutqichlari qurilmoqda. Shu kunlarda faoliyatni boshlaydigan bolalar sog'lomlashtirish oromgohlariga alohida e'tibor qaratilib, bunda barcha obyektlarda yong'in xavfsizligi sinchkovlik bilan tekshirilmoqda. Shuningdek, bolalarning yaxshi dam olishi va sog'lom bo'lishi uchun boshqa tadbirlar tashkil etilmoqda.